Muhammad Omar. Nima edi bu? Bear, bear. Ayiq. Aa, nima ekan bu? Tuya ekan bu. Aa, voy, nima bu? Donkey. Qani donkey, bumi? Bumi? Dragonfly? Voy. O, qush bor ekan. Yomg'ir yog'yapti-yu menda yomg'ir. Ovqat ichdinglarmi? Endi men ovqat ichib kelay. Ovqat ichgani ketdim. Men hozir ketyapman mana. Muhammad Umar, Yasmina ketyapman. Yomg'ir. Yomg'ir. Hozir boraymi? Yomg'ir. Yomg'ir, yomg'ir, yomg'ir yog'yapti. Nima deydi yomg'irni? Yomg'ir. Oyna so'rasa yomg'ir aytadi, men bilmayman. Yomg'ir yog'ar. Ya yomg'irda Dekvalolani qo'shig'ini eshitish kerak. Dekvalola yomg'ir.